Do'stlar. Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Mana biz nihoyat yetib keldik. Eng qizig'i, hozir qayerdamiz, do'stim? O'zbekchani tushunyapti. Bu qayerda? Ha? O'zbekiston restaurant. Jabrin akamiz O'zbekiston. Mardona. Kechirasizlar, yaxshi. Assalomu. Alloh ibodat bilan qabul qilsin. Shu bolani qaynonamni kuzatardi. Erik. Ne edik, ne edik? Erik Haydar. Hali Alloh qodir qilib ko'rsatdi sizni. Rahmat, mana Bilolxon. Shu bola bilan rasmga tushing, ko'rsiz deb iltimos qildim. Xoshib o'tirib turib ko'rdim sizni. Assalomu alaykum. Qaynonamlar, uddalar. Shuncha o'zbeklar. Kelinlarim, ha. Yo'q. Va shu bolani ko'rsangiz, rasmga tushing, sizni boshidan kuzatib. Rahmat, xursand bo'lyapman. Yaxshi ko'raman shu bolani deydilar. 70 ga chiqqanlar. Rahmat. Shu bolani ko'rsangiz, gapirib rasmga tushaylik, stoliga qolsin qaynonamlarga. Ko'rdim. Kuzatinglar, do'stlar. Mana Bilol do'stimiz. O'zbeklar, o'zbeklar. Ismingiz nima? Nodir.